mamlakatimizda barcha sohalarda juda katta o'zgarishlar amalga oshirilyapti. Mana shu o'zgarishlar zamirida albatta inson qadri, insonga e'tibor g'oyasi yotibdi. Davlatimiz rahbari tomonidan amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlar, tashabbuslar zamirida konstitutsion o'zgarishlarni amalga oshirish bir zamon talabi bo'lib kun tartibiga qo'yilmoqda. Mana xabaringiz bor, mamlakatimizda konstitutsion o'zgarishlarni amalga oshirish bo'yicha qonun loyihasi tayyorlangan. Mana shu qonun loyihasini tatbiq etish bo'yicha aholini eng pastdagi qismigacha takliflar olindi. Juda ham ko'plab takliflar berildi. Shaxsan o'zim talaba qolaversa jamiyatda oddiy bir a'zo sifatida takliflarimni jo'natdim. Xayriyatki, mana takliflar konstitutsiyaviy qonun loyihasida o'zimni takliflarimni ko'rdimda, men juda ham quvonib ketdim. Misol uchun nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash, ularni uy-joy bilan ta'minlash, ayollarga e'tibor, gender tenglik masalalari, mana shu bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rib odam quvonadi. Men shaxsan o'zim nogironlik bo'lgan yoshlar vakili sifatida mana shu o'zgarishlardan quvondim. Bizni jamiyatimizda teng huquqli a'zosi ekanligimiz, sog'lom insondan farq qilmasligimiz, inklyuziv jamiyatda bir yashashimiz bo'yicha bizni huquq va erkinliklarimiz yanada mustahkamlanib, kafolatlanmoqda. Bunday o'zgarishlar bizni jamiyatda faol bo'lishga, konstitutsiyada belgilab qo'ygan huquq va manfaatlarimizdan samarali foydalanishga albatta harakat qilamiz.